Assalomu alaykum hammaga. Xo'p, navbatdagi Rosvik brendiga tegishli bo'lgan vibrostand apparatlarimizni Andijon Paxtavodga chiqarib yuboryapmiz. Xo'p, bu vibrostand apparatlarimizga 1 yil garantiya beramiz. Bizda dostavka, установка xizmatlari ham bor. 220 volt ishlaydi. Paxtabod 3 ko'zlanamiz. Bu yerga Rosvik brendidan vibrostendlarimizni tushirib berganmiz. Mana hozir test jarayoni. Mashinani chiqarib, apparatimizni test qilyapmiz. Bu главный kallasi hisoblanadi. Bu orqasida stoykalarda bo'ladi. Mana. Apparatimiz ichida yana qo'shimchalari chiqadi bunaqa. Agar baloni, mashinani baloni yo'q bo'lsa, oldiga qo'yib, stoykasiga balonni kiygizib turib, ishlatsa bo'laveradi. Bunaqa qo'shimchalari ham bor. Apparatimizga 1 yil garantiya beramiz. Xo'p, kimga shunaqa sifatli uskunalar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Bizni manzil Andijon Bog'ishamol zapchast bozori. Pastda nomerlarimizni qoldiramiz, kelishtirib arzon narxlarda qilib beramiz.